Assalomu alaykum. Milliy sertifikat masalalari yechimini ko'rib chiqamiz. Birinchi masala yechimi. Rasmda jism koordinatasining vaqtga bog'liqlik grafigi keltirilgan. Jismning bosib o'tgan yo'lini aniqlang. Bu yerda demak jism koordinatasining vaqtga bog'liqlik grafigi bor. Jism koordinatasining vaqtga bog'liqlik grafigi bor. Shu grafikni vaqt chizig'isiz ifodalab olish kerak qilamiz. Vaqt chizig'isiz. Faqatgina harakatlanish o'qi. Faqatgina parasfaylik x o'qidan iborat bo'lsin. Faqatgina x o'qidan. T teng 0 vaqtda jismning boshlang'ich koordinatasi minus 2 lik grafikdan ko'rinib turibdi. Ya'ni T teng 0 vaqtda jismning boshlang'ich koordinatasi bu x 0 deyiladi. Pantrada. Endi bu ya'ni jism 0 sekunddan 4 sekundgacha koordinatasini 7 gacha olib borgan. Ya'ni 7 degan nuqtagacha borgan. X 0 teng bo'lgan dastlab minus 2 ga, so'ngra u demak musbat yo'nalish bo'yicha 7 degan nuqtaga boribdi 4 sekund ichida. So'ng esa 4 sekund harakatlanmagan, ya'ni uning koordinatasi 7 ligacha qolgan. Demak shu yerda dastlab qanaqadir jism yoki odamcha bo'lgan bo'lsa shu odamcha dastlab 7 degan nuqtaga yetib keldi va bu nuqtada 4 sekunddan 8 sekundgacha qimirlamagan. Uning koordinatasi o'zgarmagan. So'ng esa 8 dan 11 sekund vaqt oralig'ida uning koordinatasi 7 dan 0 gacha tushgan. Mana 11 sekundda uning koordinatasi demak 0 gacha kelgan. 0 gacha. 0 qayerda desa, 0 mana bu yerlarda taxminan. Shu yer 0 nuqta. O'rtasida burishi ma'lum. Bu taraf chap tarafimiz manfiy yo'q, o'ng tarafimiz esa musbat yo'q. Demak, 0 nuqta shu yerda bo'ladi. Xo'p, endi uning bosib o'tgan yo'lni toping degan bo'lsak, dastlab x 0 teng minus 2 dan 7 gacha borilgan. Bu yerdagi yo'l minus 2 plus 7, ya'ni 2 plus 7 umurganda, ya'ni orasidagi masofa 9 bo'lgan. Metrda hisoblab bo'ladigan bo'lsak, 9 metr yurgan, x o'qi bo'yicha, so'ng esa 0 nuqtaga qaytib kelgan. Ya'ni orqasiga yana 7 metr yurgan. Demak, umumiy javob 16 metr yurgan, ya'ni 9 metr musbat yo'nalishga, so'ngra 7 metr manfiy yo'nalishga qarab yurgan. Jami yo'l jami teng bo'lgan 9 plus 7 metrga.